Voy, o'g'lim, mana shu mashinani aytyapti o'zim. Yuring, ichini ko'rib narxini so'raymiz, ana. Mag'rur qadam tashlab yuraman dunyoda eng tabarruk. Mana bularni qara. Ota bola Jigulini sotib, inomarka qatoriga adashib kirib qolishdi-da. Matiz qatorini ko'rib so'ramizmi? Otalari ham hozir bularni men o'zim boplayman. Kelinglar, kelinglar. Ko'ringlar mashinani. Mashina bizga yoqdi. Narxi nechi pul ekan buni? Pulinglar naqd bo'lsa, sizga 25 ming. Boplayapti-yu. A qo'ymaydi o'zi bu. Ha, bu mashinangizni yangisini narxi salonda 42 ming-ku, uni ustiga без пробег deb yozib qo'yibsizlar. Yili ham yangi ekan. Nimaga bizga bu mashinani narxini 25 ming deyapsiz, ukam? Erki, labzi bilan erki. 25 ming shitirsani hozir nomingizga оформить qilib beraman. Ishqilib hozir notariusga borsin. Labzingizdan qaytib qolmaysizmi, ukam? Mashina furushli bitta gapiradi. Ketdimi notariusga? O'g'lim, zaklatni ber. Ukam, siz bilan mana shu mashina 25 mingga baraka. Aka, babiz zaklat. Barakasini bersin. Bir soatdan keyin ancha ko'chadagi notariusga ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'ldi bo'lmasa, bir soatdan keyin o'sha notariusda ko'rishamiz. Ha aytgancha, pulni naqd qilib olasizlar. Просто mashina qarzga sotmaymiz-da. Bo'ldi aka, naqd qilib olamiz. Bo'lmasa bir soatdan keyin ko'rishamiz. Mayli. Xudo xohlasa yaxshi mashina oldi va'da. Ha, yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa mazam haydaysiz. Endi chatoq bo'ldi bu yog'i. Hali notariusda nima gap, nima so'z. Bularning ahvolini notariusga borgan